Inshaalloh, mana shunaqangi uylarda farzandlarimizdan rohatini ko'rib yashashlik nasib qilsa. Uyimizni qaranglar, bu uy emas, bu haqiqiy qasr bo'lib yotibdi. Xoll qismini o'zini kengligini ko'ryapsiz. Juda ham chiroyli, yaxshilab joylashib, yoninglarga limon choy qo'yib, oyog'inglarni uzatib yuboringlar. Albatta bilaman, inshaalloh sizlarga mana shu uyimiz yoqadi. Qaranglar, bir boshidan boshlab sizlarga ko'rsatib beraman. Zinalarimizda haqiqiy yong'oq. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, электронный kamin emas, bu rosa kamli o'tinda yonadigan, chetlari tosh elementlar ishlatilgan. Ana endi ko'ryapsizlar, bu yoqda mozaika oynalar ishlatilgan. Ayollarimiz ko'proq vaqtni o'tkazgan oshxonaga kirar ekanmiz, bu yoqda mana shunaqa o'tirib taomlanish uchun oila davrasida barcha qulayliklar mujassam qilib qo'yilgan, телевизионный, мягкий divanlar qo'yib qo'yilgan va mana bizani oshxonamiz. Oshxonamizni ham kengligiga o'zinglar bitta baho berasizlar. Ikki qismga bo'lingan oshxona, kattagina oynalar qo'yilgan, bu yoqdan прачка ga chiqib ketsa bo'ladi. Ana endi kelinglar, keyingi xonalarni ham sizlarga ko'rsatib beraman. Uyimizni yashash maydoni 850 kvadrat metr tashkil qiladi. Mana shu yerda ko'rayotgan barcha tillar elementlari hammasi сусальный золото, ya'ni сусальный tilla ishlatilgan. O'zinglar bitta ko'rib baho berasizlar. Ana endi kelinglar, uyimizni mehmonxonasiga kirar ekanmiz. Mehmonxonamizni razmeri 10 metr, kattaligiga o'zinglar bitta baho berasizlar. Bu yoqqa kirgan mehmon chiqib ketgisi kelmaydi. Ranglarni qaranglar, charchatmaydi, ko'z mazza qilib dam oladi. Ko'ryapsizlar, o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Kelinglar, birinchi etajimizni спальни siga yo'l olar ekanmiz. Bu спальни mizni o'zini ichida hamma qulayliklar mujassam qilib qo'yilgan, ya'ni санузел lariga ega. Ko'ryapsizlar, санузел lari ham bor, shkaflari, hamma sharoitlari qilib qo'yilgan. Санузел ni ham kengligini o'zinglar bitta ko'rib baho berasizlar. Ana endi sizlar bilan birgalashib ikkinchi etajga ko'tarilamiz. Zinani qaranglar, manga zina yo'qdani eshikdan kirasizlar-yu, bittada odam diqqat e'tiborini tortadigan katta keng xoll bo'lgan. O'zinglar ko'rib bitta baho berasizlar, juda ham chiroyli. Uyimizda 850 kvadrat, полностью теплый пол qilingan, uchala etaj ham tepadigan. Qaranglar, bilasizlarmi, bu yoqqa hozir nima yetishmayapti? Olgan odam mana shu o'rtasiga katta chiroyli lyustra ilib qo'ysa bor, manimcha, bu uyni ko'rkiga ko'rk ochadi. Gapim rost bo'lsa, shu joyda bitta layk bosib qo'yasizlar. Bu yoqda kattagina olgan odam xohlasa, mana shunaqa мягкий zona qilib ham qo'ysa bo'ladi, kattagina panorama oynalar. Bu esa birinchi xonamiz. Ko'ryapsizlar, o'zini ichida sharoitlari ham qilingan. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, yana bitta спальни miz bo'lyapti, hamma sharoitlar qilib qo'yilgan, o'zi bitta ko'rib baho berasizlar. Ho'p, bu yoqda yana bitta спальня, buni endi ko'rsatib o'tirmaymiz. Bu мягкий zona qilib qo'ysa, juda ham chiroyli bo'ladi. Bu yoqqa keladigan bo'lsa, yana bitta xuddi shunaqa планировка da o'zini ichida санузел i, shuni yoniginasida yana bitta xonasi bo'lyapti. Ikkinchi etajda mana shunaqa xona ikkita bo'lyapti. Uyimizni fasadini ham ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli. Podvalga to'xtaladigan bo'lsak, podvalni olgan odam kinozona, sport zal qilib qo'ysa bo'ladi. Inshaalloh, bu videoni kimga ravo ko'rsangiz, o'sha eng yaqin jigaringizga jo'natib qo'ying.